Mana testimonial 80 ga keldik. Bu yerda karsel ishlatilgan. Ushbu turdagi karselni biz bootstrapda yasamaymiz. Shuning uchun men alohida boshqa libraryga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, boshqa libraryni, ya'ni shu karselga doir bo'lgan libraryning nomi avl-karsel.js. Demak, ushbu proyektda avl-karsel.js libraryisidan foydalanamiz. Men bu sayt bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Mana demos keltirib o'tilgan. Hozir mana boshqa demolar ham mavjud, har xil demolar. Mana shu ko'rinishdagi karsellarni bemalol yasashimiz mumkin bo'ladi. Endi bizga kerak bo'ladigani docs, ya'ni dokumentatsiyasi va bu yerdan downloadni bosib, arxiv ko'rinishida ko'chirib olamiz. Demak, mana bosdik. Arxivda ko'chirib beradi bizga. Buning ichini ochadigan bo'lsak, mana mana papkasi, buning ichi ekranimiz. Bu yerdan bizga faqat shu disk kerak bo'ladi, ya'ni ma'lum bir fayllarni o'zimizning proyektga qo'yib olishimiz uchun. Demak, diskka kiramiz. Adamızdaki avl karsel js oluşumuza göre bunu olup demek ki Visual Studio'da kurs istemem sizlere. Yani bir adı bana lib papkası kim bir adı avl, yani şu bu avl papkasını yasa olup bunu içi iki de papka joylaştıramız, yani yasa olup css ve js. Demek ki js'ke şu bu avl karsel js'i koyamız, yani şu bu fail. Endi CSS kodlarini qayerdan topamiz, faylni qayerdan topamiz desangiz, shuning tepasida mana assets bor. Assets ga kirgan yerdan keyin bu yerda mana har xil CSS fayllari, bu yerdan biz birinchisini olamiz. Adashmasam birinchisi yoki ikkinchisi ekan, ya'ni avl karsel min CSS. Va pastiga avl sim default CSS ham olishimiz kerak bo'ladi. Buni o'zi final papkasidan ham olishlar mumkin. Adashmasam, ya'ni starter papkasining ichida ham hammasi joylangan. Keyingi proyektda xuddi shu demak, librarydan foydalanmoqchi bo'lsangiz, eski proyektingizdan bemalol olib ishlatsangiz bo'ladi. Demak, bu tushunarli bo'ldi, bo'layman. Endi keyingi qiladigan ishimiz bu yerda docsga kirishimiz kerak. Docsdan installation. Installationda mana qanaqa install qilish ko'rsatgan, ya'ni proyektimizga qo'llash. Bu yerda biz ikkita CSS faylni chaqirishimiz kerak, ya'ni index.html da va JSdan ham ikkita fayl, ya'ni jQuery. jQueryni o'zining ofitsial sayti bor, u yerda shu ko'chirib olasizlar. Yoki bo'lmasa shu mana bu yerda lib ichida mana jQuery keltirib o'tilgan tayyor bu yerdan ham ishlatsangiz bo'ladi. Keyin o'zini fayl, ya'ni avl karsel min.js. Keyin bu yerda mana set html, ya'ni html da qanaqa qo'llash, o'zini shu class, bitta class berib o'tamiz, avl karsel va shuni bizga bu kodda pluginda qo'llab o'tishimiz kerak. Ya'ni mana yerda mana shu xuddi shu class berib o'tilgan. Keyin bu yerda mana avl karsel metodi, shu metodni ichida biz obyekt ochamiz va shu obyektda har xil ključlar berish orqali karselimizni har xil ko'rinishga keltirsak bo'ladi, ya'ni funksional ko'rinishga. Demak, bu yerdan dokumentatsiya bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Mana options har xil mana ključlardan foydalansak bo'ladi, ya'ni obyekt ichida. Ulardan ma'lum birini ushbu proyektimizda sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, hamma fayllarni ko'chirib olganimizdan keyin index.html da tepaga chiqamiz. Mana ikkita faylni
indeks HTML'ge çakırıp aldık. Yani avl carousel min CSS, yani avl same default min CSS. Ve paske tüşedigen müzik bir oda bana jQuery'ni çakırgan mısa ve pası da avl carousel CSS. Ve bu karuselimizi işe düşürüş için bize main CSS gerek olad. Bunu salkin yoru kursatıp otamam. Demek ki işe birinci bölüp section 3'den başlayalımız. Yani testimonial, text center, text primary ya da h1 testimonial title verilgen. Kim ya da mana avl karuseli işletkemiz. Yani xuddi shu boyagi class. Bundan tashqari avl sim ham kerak bo'ladi. Bu class ham qo'yishimiz kerak. Keyin buni ichiga bir nechta divlarni joylashtirsak bo'ladi. Ya'ni shu kartlar. Bu yerda men 3 tasini keltirib o'tganman. Uchalasi ham deyarli bir xil. Faqat bittasini ko'rib chiqamiz. Image box, ya'ni shu testimonial after rasmi, keyin bu yerda nomi va umumiy şu adamın testimonyalı. Xuddi shunaqa, demek ki, üçte div açıp alamıza. Açıp alamızdan ki, main.js'ga o'tamiz. Yani bana boya etip o'tganimda, oxirida şu bu papkanı berib o'tdik. Main.js'da bana boya ko'rdik. Yani bunu işe düşürüşümüz için, xuddi shu kodni olib, main.js'ga qo'yib olamiz. Qo'yib olganimizdan keyin mana avl carousel buni ichida obyekt ochamiz. Obyekt ochganimizdan keyin bunda items. Hozir biz JS dan emas, balki jQuery dan foydalanamiz. jQuery ni o'zim ham uncha yaxshi bilmayman, lekin umumiy dokumentatsiyasini ko'rib o'rganib chiqdim. Ya'ni bun bilan sizlar ham bemalol, misol uchun boshqa library'lar bo'ladigan bo'lsa ham foydalansizlar bo'ladi. Ya'ni buni misol uchun jQuery ishlatilgan bo'lsa, bu degani jQuery'ni o'rganib turib shu library'dan foydalanishim kerak degan emas. Bemalol shu dokumentatsiyalardan tushunsanglar bo'ladi qanaqa ishlatish kerakligini. Xo'p, demak, bu yerda mana items. Items ga bir berdim. Sababi, agar biz buni 2 beradigan bo'lsak, sahifamizda 2 tadan kart hosil bo'ladi. Ya'ni bizga faqat bitta kerak. Shuning uchun ham men bu yerga 1 berdim. Keyin navga true qildim. Sababi bizda mana ko'rib turibmiz. Mana bizda nav bor, ya'ni nav ikonkasi, shu nav ikonkasini hosil qilishimiz uchun bu yerga true qo'ydik. Buni default ko'rinishi false bo'ladi, ya'ni buni olib tashlasak yoki false qo'yadigan bo'lsak, navimizda false ko'rinishda bo'ladi, ya'ni display non bo'ladi. Keyin bu yerda bularni comment qilib olganman. Qo'shimcha funksiyalari, misol uchun agar biz loopga true qo'yadigan bo'lsak, saqlaymiz. Va mana loopda agar loopga true qo'yadigan bo'lsak, shu rasmlarni oxiriga olib borib, keyin yana bossak, yana boshidan boshlanib ketadi. Ya'ni loop vazifasi, demak, kartlarni ketma-ket shu aylantirib yurish. Misol uchun tugagan bo'lsa yana boshiga boradi, yana shu oxiriga borganda yana boshiga qaytadi. Ya'ni cheksiz ko'rinishda boshqarish. Keyin bu yerda yana qo'shimcha ikkita ključlar bor, ya'ni autoplay. Autoplay ga biz true qo'yadigan bo'lsak va autoplay timeout ga 3000 qo'ysak, ya'ni 3000 sekund saqlaymiz va tekshiradigan bo'lsak, o'zi avtomatik ko'rinishda aylanadi mana. Keyin bu yerda nav text ključini ham berganman. Ya'ni agar biz buni olib, saqlab tekshiradigan bo'lsak, bizda mana default ko'rinishda nav va ikonkasi shunaqa bo'ladi. Ya'ni umumiy shu dizayni, lekin biz buni bu class berish orqali va buni ichida mana array ichida ikkita stringda font ismidan ikkita, demak navga doir bo'lgan ikonka chaqirib o'tilgan. Shularni agar chaqiradigan bo'lsak,
bizda mana chiroyli ko'rinishdagi nafi konkalari hosil bo'ladi. Ya pastda mana dotlardan ham boshqarsak bo'ladi, ya'ni nuqta ko'rinishdagidan yani joyi bemalol o'tkazsak bo'ladi. Yoki bo'lmasa, agar telefonlarda bo'ladigan bo'lsak, ushlab turib ham mana boshqa qismiga o'tkazsak bo'ladi, yoki bo'lmasa nav ikonkasini bosish orqali ham bemalol o'tkaza olamiz. Demak, bu tushunarli bo'ldi bo'layman. Endi indeks ko'rdik, indeks HTML testimonial yasashda. Endi style CSS'ga o'tamiz. Style CSS'da demak, bizga testimonial kerak, mana testimonial padding bottom 7 ham berganman, pastkiga testimonial image box ga width, keyin margin testimonial content 25% contentda keyin bu yog'i o'sha avval karuselga doir bo'lgan classlar. Ya'ni customize qilganman, biroz o'zgartirishlar kiritganman. Misol uchun bu yerda aktivda background color ushbu rangda bo'ladi. Ya'ni agar biz dotlarni ko'rayotgan bo'lsak, mana aktiv ko'rinishdagi background color. Keyin avval dot, dots, ya'ni shu nuqtalarni margin top, ya'ni uchrayam tepadan ajralib turish uchun uchrayam berganman. Keyin bu yerda avval preview bilan avval next, ya'ni nav ikonkalari position absolute, top 50, transform, translate y -50% va har bir avval preview bilan avval next ga right va leftlarga 30% dan berib chiqqanman. Keyin bular hover bo'lgandagi holatda background color transparent, color bo'lsa ushbu rang. Keyin avval nav displayda none kelgan, ya'ni biz boshida ko'rganidek misol uchun ushbu uchalasini kommentga oladigan bo'lsam demak, chap tarafdagi navimizni mana displayi non bo'lganligi uchun ham ushbu ko'rinmayapti, ya'ni ikonka. Qachonki biz misol uchun next deb bosadigan bo'lsak, mana endi ko'rinish boshladi. Shuning uchun ham, demak, bu yerga men avval nav displayiga display non berganman. Xo'p, endi pastga tushsak, bu uje footerga tegishli ekan va footerdan keyin bu yog'i responsive. Ve mana ushbu holatga keltirib oldik. Keyingi videodan sizlar bilan footer qismini yozishni boshlaymiz.